Sizlar bilan Yahyobek. Qasrimda yana kun o'tkazaman. Buni Mera hozir boramiz, boramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keyin aytib qo'ying, bu men videolar ko'rdim. Zombi apokalipsis bo'lyaptimi? Ha, albatta. Yahyobek obunachilari, zombi apokalipsis bo'lyapti. Qishloqimizda bizni jigar mol gapim tugadi. Ana, eshitganingizdek aytyapti. Zombi apokalipsis. Men ketdik bo'lmasam. Keyin himoyalanishimiz kerak. Yaxshigina qirol aslahalar bor. Bizga bo'laveradi. Men zombilardan yashirinish uchun sizni qavat tashkil qildim. Voy, oziq-ovqat bor ekanu. Uni nima qilaman? Oziq-ovqatsiz qanday yashab bo'ladi? Bu yerda kichkinagina temir uyim bor. Meni oziq-ovqatim menimcha bu yerda ham hammasi tugagan. Mana to'qlarni kesib yeymiz butun. Oziq-ovqatim ham tugagan. Endi ketdik mayli. Endi qanday chiqamiz? Shuni o'ylamabman. Qanday qo'lda sindirmaymiz? Voy, endi oziq-ovqat masalasi ham hal bo'lmaydi. Bo'pti, bitta men o'zimni tomoqqa yig'ishtirib kelaman. Tomoqqa sabzilarim zombi apokalipsisda zaharlanadi. Bu poliz meniki emas, narx poliz. Bo'lsa kerak egasi. Men qirollik darajamdan tushib qoldim. No. Bo'lmasam kechqurun tushgandan keyin videoni yoqaman. Mashina zombilar kelishadi, bostirib meni uyimga ham kirishadi. Lekin bu yerga chiqarishmaydi ular. Qalam olib kirib keyin menga bular kerak bo'ladi. Bor ovqatimni olaman. Shu yog'och ham kerak bo'ladi albatta. Shu narsalar kerak bo'ladi. Ko'mir albatta. Ularni ham olsam, keyin menga kamon va yotoq shu narsalar kerak bo'ladi. Men bo'lmasam yo'q, Tepaga ko'tarilib, mana bu yerda yotib, endi men uyda o'tiraman, kechqurun kuzatib o'tiraman. Videoni to'xtatib turaman shu joyda. Kechqurun tushgandan keyin yoqaman. Ungacha uxlayman. Ertalabdan tong. Ha, yaxshi. Zombi apokalips boshlandimi? Voy, vo, necha ko'p zombilar o'lib ketdi. Men bularni o'ldirmoqchi edim. Ha, mayli, men endi ichiga kiray chiqasiraman. U yerda ishda bo'lmagandir. Ishim kirmaydi u yerga. To'g'rimi? To'g'rimi? Zombi ko'rdimmi? Voy, zombi, zombi. Demak, kiyim kiyib olish kerak. He, ustimda shaqalarim bor ekan. Ketdik bo'lmasa. Bitta-bitta ko'r. Yoyaman. Qani, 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 qani. Qilichimni olay avval. Keyin katta ketaveraman. Qilich, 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 qilich tepada qolib ketibdi. Qilichim tepada qolib ketibdi, tezroq olish kerak. Men uni jang qilaman axir. Oldik, oziq-ovqatdan muammo bor albatta. Go'sht olamiz. Keyin to'rt yeb olamiz. To'yadi qornimiz. Mayda sindiramiz. Va zombilar menga hujum qilishadi. Ke, bitta-bittaga yoyaman. Yoyaman. Yoydim bittasini. Yo'q. Bu yerda ko'pga o'xshayapti. Uchirib yuboryapti meni qilichim. Bu zombilarni. Men qilichim super sehrlangandan-da. Bu zombilarni yoyadi qilichim, yoyadi. Voy, voy, kichkinasi, voy, do'st. Voy, do'st, voy, do'st. Uryapti meni. Kattalar ham qo'shilishdi. Hey, yo'qol mitirchi. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Bitta-bitta yoyaman, bitta-bitta. Ovozing ham chiqmayapti. Bitta-bitta yoyaman, bitta-bitta. Nima senlar menga hujum qilishmayapsan? O, to'g'riman uzoqqa. Hujum qil, ana endi hujum qildi. Hammatirchi. Qalay ishlar? Yaxshi. Voy, ovqat zaxiram tugayapti. Tugayapti. Zombilar ham urib tashlayapti. Yo'q. Bular buncha kuchli zombilar. Lekin men ham anoyi emasman. Juda ham kuchliman men ham. O'tiraman bularni. Uzoqlar, ular ham ancha kuchli ekan. Men tezda chiqishim kerak mana yoqqa. Voy. Voy. Urishyapti meni. Meni urib yuborishyapti. Ustiga minib oldim mana kichkina bolakay. Kichkina bolakay katta zombini ustiga minib oldim. Voy, asabga tegishyapman zombilar ham menga qarayman. Ay, yaxshi ekan mexanizm. Voy. Voy. Voy, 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 voy. Bitta uraman hozir, o'lasan, o'lasan. Kichkintoy qayerga ketding, bu yoqqa kel. Kichkina. Voy, u hudud ichida ekan, hammasi bu yoqqa. Bitta-bitta yoyaman. Ay, ay. Tezroq uyga ovqat zaxira tugayapti. Desam kuyib ovqat zaxira. Bu yoqqa kel, bitta-bitta kel. Yoyib tashlayman. Mana uni ichida shuncha zombi bor ekan. Bularni ham yoyib yuboraman. Prosta yoyib yuboraman. Sen nima qilyapsan? Давай. Paq. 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 Ha, uylarda ham zombilar bo'lishi kerak. Zombi. Olmos zirh kiyib olgan bormikan? Kiyim ekan, kiyim. Urushga yomon bilishar ekan. Lekin men ham unaqa emasman. Tezroq bu qayerga qarayapsan? Bu yoqqa men sen o'ldirmoqchiman. Qayerga ketyapsan? Qo'rqyapsanmi? Ketdi bo'lmasam. Katta uylarda ko'p zombilar bo'ladi. Demak, katta uy mana. Mana shu uyga kirsak, qancha zombi bor? Bitta zombi bor. Yaxshi, yaxshi. Aslida yomon. Bo'pti, men sizlar bilan Yahyobek bo'ldim. Matin hozir ko'rsatyapti. Hammaga xayr. Men sizlar bilan Yahyobek bo'ldim. Xayr. Voy. Hammaga xayr. Men